Akalar, Navoiyxonaga yangi texnologiya zakazga ishlab berilaveradi. Bu xamir yayadigan apparat ekan. Akkumulyatorga ulasangiz ishlarkan. Xamirlaringizni yayib beraveradi zuvalarni. Bu yog'iga kelsak, chekish apparat ekan mana. Tuklarsiz, boshqasiz. Ozgina ishlari bor ekan, mana tayyor. Pastda oyoqda bosarkansiz, bu chekib chiqarib beraveradi. Asosiy patirlar uchun. Pash. Mana shu akamiz o'zi qilgan. Usta Usta akamiz o'zi. Svet o'chib qolib ovoz yonimizda naqada ketardimi? 100 ming so'm. Qanchaga tushdi aka shu? 200 dollar. 200 dollarga tayyor bo'lar ekan aka. Faqat batareykasini olib berasiz. Shu. Usta xizmati. Usta xizmatlari.